Salyut, salyut, salyut akalar, qandaysizlar? Salomatmisizlar? Legenda Uzb Live kanaliga xush kelibsizlar akalar. Xo'sh, akalar, bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda Minecraftda akalar, короче, nima qilamiz akalar? Ne? Kallamga urib qo'ydi akalar, vijbanaga ochib oldim akalar men. Короче, akalar, Minecraftda biz короче, domlar, binolar, shunga o'xshagan narsalarni biz короче quramiz akalar. Yana vijivani ketdim akalar. Yana vijivani ham jinni o'lyaptim. Va, moli katta kichik olmaydi akalar. Ko'ryapsizlarmi? Loyda akalar. Короче akalar, mana biz bino, dom, shunga o'xshagan narsalarni короче shahar qilamiz. Shahar, qanday shunday akalar, shahar. Shahar, ya'ni domlar, binolar, shunga o'xshagan narsalar quramiz. Albatta akalar, videorolikni oxirigacha ko'rib, bitta-bitta like bosib, Legenda Uzb Live kanalimizga obuna bo'lib o'tirishingizni iltimos qilgan bo'lardim sizlardan akalar men, ha. Tak, bitta dom, birinchi shu domni boshlaymiz akalar qurishni. Albatta videoga like bosib o'tinglar akalar, kanalga ham obuna bo'linglar akalar. Bu like kanalimizga qo'yib boraveradi akalar, ha. Like kanalimizda yana 5 ta obunachilarga 10 ta bo'ladi, gazini bosinglar akalar, ha. Tak, hop, bitta bunday qilib, bundan fundamentini bundan olamiz, bundan olamiz, bundan olib ketaveramiz akalar, ha. Tak, hop, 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 hop. Hop, hop, ko'ryapsizlarmi akalar? Ko'ryapsizlarmi? Demayapman, easy. Hop, mana bunday qilib, bunday qilib, hop, mana, ana, ana akalar, ko'ryapsizlarmi? Mana ko'ryapsizlarmi? Like bosib o'tinglar akalar, like bosib o'tinglar, shuncha harakat sizlar uchun. Tak, Legenda Uzb Live bilan Legenda Uzb kanalimizga akalar, qo'y. Legenda Uzb kanalimizga bugun 13:00 da yangi video chiqadi. Yana bir yarim soat bo'libdi, 12:30 bo'ldimi akalar hozir. Yani past turib chiqar akalar, yangi video o'tib ko'rib olishingizni iltimos qilgan bo'lardim. Ha. Eski polni yasaymiz hozir akalar, endi qaring. Polni ketdi akalar, polni qurib, qurib, qurib kuzatishda davom etamiz. Akalar, bizni kuzatishda davom etinglar, biz sizlar bilan birgalikdamiz har doim. Tak, hop, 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 ana ko'ryapsizlarmi akalar? Ko'ryapsizlarmi? Loylar, sizlar ham qayerdan tushunaylar. Hop. Voy. To'xta, jinni buzyapti akalar. Ahmoq katta kichik umid akalar. Shodon elib yurar edik avvallari. Tak, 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 ana akalar, ana, ana. Hop, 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 hop akalar, ko'ryapsizlarmi akalar? Hop. Sekin, sekin. Sekin, sekin, sekin. Yaxshi, yaxshi akalar, yaxshi, yaxshi mana. Tak, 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 tak. Hop, hop. Xonalarni ham iloji bo'lsa bo'lib qo'yishga harakat qilaman akalar. Shodon elib yurar edik avvallari. Tak. Hop, hop, yaxshi akalar, yaxshi buzopmiz, ko'ryapsizlarmi akalar? Yaxshi ketyapti, ko'ryapsizlarmi? Loyda webkamerani ulab qo'yapman, yaxshi ketyapti akalar. Ha. Hamma nimaga nimaga o'tgan safar webkamera siqildingiz desanglar, endi webkamera yoqqim kelmadi, to'g'ri akalar. Webkamera yoqqim kelmadi, loyla. Tak. Hop, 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 hop. Sekin, sekin, sekin. Qo'lim og'rib ketdi akalar. Hop, hop, ana ko'ryapsizlarmi akalar? Shodon elib yurar edik avvallari. Endi uni ham tak, hop, yaxshi, yaxshi akalar, yaxshi, yaxshi ko'ryapsizlarmi? Hop, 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 ana akalar. Ana, ana, ina, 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 ina. Hop. Shodon elib yurar edik avvallar. Ko'nglimiz ham begonadir borgan sari. Tak, hop, hop, hop akalar, hop, like bosinglar. Hop, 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 ana. Loyla, sizlar qayerdan ham tushunalinglar, loyla. Hop, hop, hoppa, hoppa akalar, ko'ryapsizlarmi? Hamma blok bir chekkadan taxlab chiqaveramiz akalar. Bizni kuzatishda davom etaveringlar. Hop. Tak, bitta ham kesmay akalar, maza qilib ko'rasizlar. Yaxshi. Hop, yaxshi akalar, yaxshi. Hop. Ana akalar, ana ko'ryapsizlarmi? To'xta, jil tuqum maraz, eshakning bolasi tovuq miya. Hop, ana akalar, ana. Bizga bahor begonadir borgan sari, ko'nglimiz ham devonadir borgan, begonadir borgan sari. Shodon elib yurar edik avvallari, endi bizga endi bizga bahor begonadir avvallari. Ha akalar, jonli ijro ko'rdinglarmi? Endi mana shu yerdan mana shu g'ishtlarni terib ketaveramiz akalar. Xona-xonalarga keyin bo'lib tushamiz. Oldin devorni bir ikki qatorini qilib olaylik akalar. Tak. Bizga bahor begonadir. Buni qichib qoldi akalar. Maraz, sen bu yerda turishing xato, bu yerda turishing mumkin emasdi. Tak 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 tak. Hop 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 akalar, ko'ryapsizlarmi? Hop, ana ana akalar. Hop ana, do'stlar ko'ryapsizlarmi? Loylar ko'ryapsizlarmi? Bilsanglar bilasizlar, hech kim sizlar menaka undan ikkita kanal ochib olib faoliyat qilmang akalar, obunalarni qaytarib olsa ham. Lekin biz kanalimizda 57 ta 55 ta qopda akalar obunachi. Loysizlar, sizlar qotib qolgan. Obuna bosinglar. Tak, qani. Bitta o'rtadan ikkita eshik tirs ana ko'ryapsizlarmi aka? Tirs tirs qilib bo'ladi bu yoq. Mana shu yerdan bitta xona qo'yay, akalar, mana bitta xona bu, mana bu Ozodbekka. Mana akalar, mana shu bitta xona akalar bu. Doma ikki xona, uch xona qilmayman akalar. Bir xona uylar bo'ladi xolos. U ikki xona, uch xona qilish shart emas. Bosh og'rib ketar akalar unaqa. Ha. Bosh og'risa bo'lmaydi. G'am, g'am ko'p bo'ladi akalar bosh og'risa, ha. Shuning uchun bosh og'ritmaslikka harakat qilamiz akalar. Bir qatordan yetadi loylar sizlarga nima u? Tak, to'g'risi, to'g'ri qilamiz deyishing, to'g'risi. To'xtanglar akalar. Bizga bahor begonadir borgan sari. Bilasizlar, bitta g'ish farq qilyapti buni. Nima qilish kerak? Ahmadjon aka, sizlar bunday qilamiz, buni o'chiramizda, buni maydan kelib qo'yamiz akalar. Bo'ldi, loylar kitob yopiladimi? Bizga bahor begonadir borgan sari, ko'nglimiz ham devonadir borgan sari. Shodon elib kichkina bo'lar ekan akalar. Yurar edik avvallari. Endi mana akalar ko'rasizlar, fundament shunday shu holatda bo'ladi akalar. Shodon elib yurar edik avvallari. Endi bitta ham bo'ladi akalar eshik. Shodon elib yurar edik avvallari. Ko'nglimiz ham devonadir borgan sari. Albatta akalar, Legenda Uzb like kanalimizga obuna bo'lishni va videolarimizga like bosib o'tirishni unutmanglar akalar. Tak. Bizga bahor begonadir borgan sari. Ko'nglimiz ham devonadir borgan sari. Shodon elib yurar edik avvallari. Endi hayot qonuni bizda akalar, ha. Bilasizlarmi akalar, dim yomon o'zi bir xonasi tayyor bo'ldi mana akalar. Bitta xonasi endi to'liq bitmadi, paylanma, chiroyli qilib bitirib qo'ydik, ko'ringlar akalar. Albatta akalar, Legenda Uzb Live kanalimizda chiqargan video sizlarga yoqadigan bo'lsa, manzur bo'ladigan bo'lsa, albatta biz yana dars davom ettiramiz akalar. Albatta o'z fikrlarni video ostidagi kommentariyalarga yozib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Legenda Uzb kanali bo'ldi. E'tibor uchun katta rahmat akalar, joninglar sog' bo'lsin akalar. Boylarga shukr, men sizlarga yaxshi ko'raman. Xudo xohlasa davom chiqaraman akalar. Ha, salomat bo'linglar akalar.